Aka, 17 Pro Max'ingiz bormi? Bor akam, assalomu alaykum. Nima rangini qaryaptidingiz? Orange rangidan qilib bering. Ayolimga ayda qilib qo'ygan joyim bor edi. Ikkalangi maza ekanda. Endi bitta tuzunda o'rimda. Menga bitta iPhone qilib bersang bo'lardi. Qachondan beri mana singan telefon tutib yuribman, faqat knopkasini o'zi qoldi. Menga bitta iPhone bera qol endi bir kelganimizda. Ada, sizga ham olib beraman. Bitta sabr qilib turing. Bersang Xotinga ayda qilib qo'ygan joyim bor edi. 1,5 yildan beri kutyapman, o'g'lim, yangi telefon olib berishingni. Bo'ldi, Redmi Redmi tutib turing. Sizga ham shu bo'laveradi. Bo'ldi, tez tez yuring, ketdi. O'g'lim, o'g'lim. Bo'ldi, dodam, men sizga do'konimiz nomidan 17 Pro Silverdan qilib beraman. Tekinga duo qilib qo'ysangiz bo'ldi. Rostdan. Air Pro do'konidan sizga bolam, baraka bonus, toplaring. dodam. O'g'lim qilmagan ish qildilaring, salla baraka toplaring. Duo qilib qo'ysangiz bo'ldi, dodam. Yaxshilarga ishlating. Salomat, rozi bo'llaring. Rozimiz, rozimiz. Duo qilib qo'ying. Ha, mana yana bitta iPhone'lik bu oldiga. Ketdingmi, o'g'lim? Ada, balki bu ishdan yig'ishtirarmiz. Ya, qisib o'tir. Hali ukalaringga ham telefon olishimiz kerak. Tez oldimga tush. Sandanam, mandanam.